Sifatli go'sht va sut mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, salbiy holatlarni oldini olish maqsadida bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilyapti. Jumladan, Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, karantin tadbirlarini tashkil etish guruhi hamda veterinariya boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Quva tumani qayirma mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan ana shunday tadbir davomida ushbu fuqaro sotish maqsadida qushxonada so'yilgan bir bosh 200 kilogrammli chorva hayvoni go'shtini belgilanmagan joyda veterinariya sanitariya qoidalariga zid ravishda sotayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 109-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.